Rozgosarda hiç avalan var ne hesaptı bana. 9. Marta Uzbekistan Kubuk'u finalge çıkanı bulan tabiklerimiz. Katar Asya'ya bana 2 Marta Kubuk sahibi oldu. Demek 3 Marta Uzbekistan Kubuk'u egesi oldu. Merhamet, oyun hakkında özünüzde fikir mola hazırlığınız bildirseniz, yeni savaş cevabı ötemiz. Tabrik uchun rahmat. Kelinglar orqali Dinamo jamoasini Superligaga qaytgani bilan tabriklaymiz. Bu biz uchun ham quvonarli. Jamoasini ham muxlislarini ham samimiy tabriklaymiz, chunki ular bizlarni qo'shilamiz. Bundan juda ham xursandmiz. I bugungi o'yin ko'rsatdiki, haqiqatda Superligaga munosib jamoaligini. Bu kubok o'yini har doim bitta o'yindan iborat bo'lgan o'yinlarda har bir jamoa g'alaba uchun harakat qiladi. Bugungi o'yinda asosiy g'alabamizga omil bo'lgan narsalar biz birinchi to'pda urganimiz va bir-birligida ikkinchi to'pda urganimiz. Agar Samarqand jamoasi bilan agar ortda qoladigan bo'lsak, hisobda bu juda ham qiyin bo'lardi. O'sha uchun biz kerakli paytda gol kiritdik, bu asosiy g'alabaga o'sha sabab bo'ldi. Kimda qanday savol, marhamat. Alibek Davronovni provokatsiyaga uchishi, uni qizib tashishi, tashga olishi bilan bog'liq vaziyatlar o'zi bilan gaplashdingizmi? U futbolchi jamoasi unchalik noqulay vaziyatda qoldirishi fikringiz qanday? Ну, juda keskin o'yinga kirdi, o'sha yonib jamoaga yordam berishni juda ham xohladi. O'sha birinchi vaziyatda e'tiborsizlik qildi. Ikkinchi vaziyatda men to'g'risi uncha e'tibor qilmadim, ikkita futbolchi tortishib qolgani uchun ikkalasiga ham jolti o'sha sariq kartochka ko'rsatildi dedi. Albatta bu jamoamiz uchun yo'qotish, keyingi o'yinni albatta bu qo'yib yuboradi. O'ylaymanki, Alibek jamoa uchun, jamoaning g'alabasi uchun harakat qildi. Vaziyatda futbolchi hissiyotga beriladi, vaziyatda kurashishga boy kechgan o'yinlarda bunaqa holatlar bo'lib turadi. O'sha uchun keyingi turni biz siz o'tkazish uchun majbur bo'ldik. Umid ergashibsiz, jarohati unchalik xavfli emasmi? Hozir men jiddiy so'ramadim bu haqida. O'ylaymanki, jiddiy bo'lmaydi. Chunki yerda to'qnashuv yo'q edi, balki o'sha mushaklarni cho'zib olgandir. Kimda qanday savol? Ro'zg'unaki bugun Pro Liga vakili o'sha xalqaro chempionatlarda o'ynayotgan Asadbek Itamovich bosh og'rig'i bo'ldi. Bu bilan aytish mumkinmi? Pro Liga, Superliga saviyasi bir-biriga yaqinlashib qolgan. Yo'q, Dinamo saviyasi yaqin desam bo'ladi. Dinamo, Lokomotiv saviyasi, Qo'qon jamoasi balki saviyasi, chunki Superligada o'ynagan o'yinchilar juda ham ko'p. 3 ta jamoa tarkibida. O'sha uchun bu jamoa boshqalardan ajralib turdi. Samarqand jamoasi bugun hozir aytib o'tdim, bekorga 3 ta Superliga jamoasini kubok o'yinlaridan chiqarib yubormadi. Bu bekorga emasligini bugun yana bir bor ular ko'rsatishdi. Bugun bizga jiddiy qarshilik ko'rsatdi. O'sha uchun yigitlarga o'yin boshida aytgandik, bu o'yinga jiddiy yondashishimizdi. Jiddiy yondashishimizdi, chunki bir o'yindan iborat o'yin, undan tashqari jamoa yaxshi himoyalanadi, legionerlari qarshi hujumda juda yaxshi harakat qiladi. O'sha uchun yigitlar bugun jiddiy yondashdi-yu, lekin raqib ham ancha munosibligini ko'rsatdi. Endi qanday savol? Finalga fikringiz? Final bilmadim, ular qanaqa tugadi, kim g'alaba? Ancha kechikib qoldingiz, ularga ekstra taymlar ko'rsatdingiz. Davom etyapti. Ikkalasi ham munosib jamoa, endi ko'ramiz qaysi bo'ladi. Biz har bir o'yinga, kecha aytgan edim, har bir o'yinga maksimal harakat qilishimiz kerak. Natija o'z-o'zidan bo'laveradi. O'sha uchun final ham oddiy o'yin, hozir mavsumning oxiri oddiy o'yinni o'zi qolmaydi. Har bir o'yinga jiddiy yondashishimiz kerak. O'sha uchun tarkibda yo'qotishlar jiddiy ta'sir qilishi mumkin. Yoki olaylik, biz hozir Birlashgan Arab Amirligiga uchib borib kelamiz. Bu ham bu oson emas, yo'l yurib borib, uchib qaytib kelib yana o'ynash. Mana bir misol sizlarga, hozir bugungi o'yinda ham ko'rdinglar Umar bilan Sherzodning holati. Lekin kam o'ynagan Sherzod bo'lsa ham, lekin holati o'sha yo'lda charchog'i mana o'yinda ko'rdinglar. Ham birinchi bo'limdagi hamma hujum Sherzod turgan zonasidan ko'proq bo'ldi. O'sha uchun biz qayerdadir o'zgarishlar qilganimiz, bu o'shani Alibekni qo'yganimiz, 3 ta hujum himoyachi bo'lib, ozgina yopishga harakat qildik. Sharja bilan bo'ladigan o'yin ham albatta mas'uliyati bo'ladi, chunki qancha qay darajada o'rgandingiz? Biz 2 ta o'yinni ko'rdik, Ay Faysali bilan 1-0, Al Saad bilan 0-0 o'yinni.
jamoa yaxshi himoyalanishiga natijadan ko'rinib turibdi. Jamoada yaxshi legionerlari bor, yaxshi sifatli o'yin ko'rsatadi. Ну biz bekorga bormaymiz, o'sha hozirga aytib o'tdim. U yoqda ham ijobiy natijaga harakat qilamiz. Chunki o'sha o'yin agar biz uchun yaxshi bo'lsa, уже deyarli ko'p narsa aniqlik kiritib qolishi mumkin. Sadlash ko'pincha oldinchi voqealar bo'lganda siz tanlagan o'yinchiga biz norozi bo'lganmiz, o'yiniga qarab turibdi. Keyin siz baribir shuni isbotlaganingizki, to'g'ri tanlov qilganingiz edi. Siz endi aziz o'rinda shu narsaga qo'shib ketgan deb hisoblaysizmi? Oxir. Lekin ko'pda aytdi, nasabga tushmadi. To'g'ri kelmadi nasabga bu o'yinchi. Javob berasan bo'ladigan fikrlar ham bermadingiz. Bizga muxlislar orasida yuramiz. Renadaga. To'g'ri chiqyapti oxiri. Ну, tan olish kerak, o'sha birinchi kelganda balki kirishi qiyin bo'lgandi. Chunki muxlislar tarafdan o'zimiz ham uni o'yinidan qoniqmayotgandik. Lekin hozirgi o'yinlarni ko'rib, qilayotgan mehnatini o'sha qora ishni qilayotganini ko'rib, jamoaga juda katta foyda keltiryapti. O'sha uchun aytadiku, har bir futbolchiga moslashish uchun ozgina bo'lsa ham vaqt kerak bo'ladi. Mana ну 4 oy 5 oyda ichida o'zi ancha talabimizga ham urganib qoldi va o'zini ham yaxshi his qilyapti. Asosiy jamoaga foydasi kelyapti. Muvaffaqiyat tilaymiz keyingi o'yinda. Rahmat.